Ko'p qavatli uylarning yuqori qavatida yashovchi 5-6 yoshlar atrofidagi bolani do'stlari chaqirganlik sabab derazadan qaramoqchi bo'lgan, ammo ehtiyotsizlik oqibatida yerga yiqilib tushgan. Bola yashaydigan xonadonda himoya panjaralari bo'lmagan. Deraza oldiga kelgan bola avvaliga pastga qarashga bo'yi yetmagan. Shundan keyin oyog'i tagiga stul olib kelib, uni chaqirayotgan do'stlariga javob qaytarmoqchi bo'lgan. Biroq butun gavdasini deraza tashqarisiga chiqargan bola muvozanatni yo'qotib qo'ygan. Qabul qilgan vaqtimizda bemorim o'ta og'ir holatda edi, hushqoma holatida, nafas yetishmovchiligi, yurak yetishmovchiligi bor edi. Bemor zudlik bilan standart davolar bo'yicha muolaja amalga oshirildi. Tekshirib ko'rilganda kompyuter tomografiyasida asosiy jarohati bosh miya gematomasi aniqlandi. Bunda mutaxassislarimiz birinchi navbatda sraz operatsiyaga olishdi. Ya'ni bosh miya gematomasini bartaraf qilishdi, qon quyilishini bartaraf qilishdi.